alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana shu jarayonni ko'rsatgan trekkerimiz tayyor bo'ldi. Bunga orqasiga glushitель акрапович qo'yilyapti mana. Baholasi yasab qo'yildi mana. Baholasi idealni chiqdi mana. Fodingli qilib yasabman bunga. Bulov orildi o'zim zavodsiz ko'chasidagi qora glanski bo'yaldi. Qo'lni bir xil qilib zavodsiz ko'yga tushdi baholasi mana. Buyog'on bunaqa matviy bo'lardi. Mabdan buyog'ini yasab podim qilib qo'yib yuborildi. Baholasi mana. Mashinaga yarashdi. Ko'rinishlari zavodsiz ko'y deb bo'lgan. Uni teglarini ham svarkalarni qilib hammasini glushitель yuvlab hammasini qilib berildi. Hop, kimga shunaqa xizmatlarimiz qiziq bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilinglar, bizani kuzatishda davom etinglar, e'tiborli uchun rahmat.